Assalomu alaykum. Bugun meros dasturini BBC 100 ayol loyihasidagi ayollar bilan suhbatlarga bag'ishlasak. Afg'oniston sobiq hukumatı moliya vazirligida faoliyat qilgan Fahima Humoyin o'z ish faoliyatini 3 davlat rahbari qo'l ostida olib borgan. U men bilan suhbatida qochqinlik va muhojirlikning azoblarini tortgan haqida gapirdi. Fahima xonim bilan men Istanbulda uchrashdim. Meni faoliyatim Najibni davridan maktabda xalos qildim. Vazirat moliyaga ishga faoliyatga shuru qildim. Betarin davri biz Najibni davri edi. Najibni davriga bizlarga ozod edi, hamma imkonot musoid edi, fisod yo'q edi, ta'did yo'q edi, tavhin yo'q edi, zulm yo'q edi. O'sha mohosh ko'pin, o'sha yog'i shakar, masalan choy bir vazirdu egan bor edi, bir korgardu egan keladi. Betarin davri zindali mardum millati Afg'onistonda Najibni davroni edi. Koshkay kosh bizlarga yana o'shanda bir davron kelsa. Biz o'shanda bir davron istaymiz. Demokratiya edi, ozodlik edi. Xususan xotinlarga, xotinlarga hech bizlarning mushkilimiz yo'q edi. Betarin davrimiz edi. Har kim sesi biz yech deydi. Aq huquq bizlarga qoyil edi. Qaysi davrda ayollar uchun ishlash eng mashaqqatli davr bo'ldi sizningcha? Asl bizlarni xotinlarni badbaxtligi shuru bo'ldi. Aslan butun millati taboliy mujohiddan shuru bo'ldi. Mujohid islomdan, islomgarolar islomda otidan istifoda qilib, dushmanlar bilan amqo'l bo'lib, Afg'onistonda butkazdilar, Afg'onistonda taboh qildilar. Kadri, personali, tahsilkadi Afg'onistonda nabzini shu pullar to'xtatibdi bular. Undan mujohiddan nari tolib keldi, behiyam bizlarni badbaxtligimiz. Aynan badbaxtligimiz shuru bo'ldi. Undan nari ki bu Karzay keldi, Karzayni hukumatidan nari. Bizlar xush bo'ldik, ya'ni Afg'oniston yana jonlanadi, yana bir nafas rohat tortadi. Yana millat birgirtay avlodlari rohat ta'sil qiladi, xotinlar bir zindaliga yetishtoladi, onalar. Yanam Karzayni sharoitiga o'yinlar boshqa raqam Afg'onistonga shuru bo'ldi. Har kimni ko'rsangiz edi, aytaydi, shaffofiyatdan gapiraydi. Rishvat yo'q, ish narsa yo'q, shaffofiyat. Shaffofiyat deb Afg'onistonni botirdilar, cho'ktirdilar. Rishvat beka alani bo'ldi, fisq-fisod alani bo'ldi. Afg'oniston tabolikka chiqdi. Chun tamomi millal, tamomi joma Karzaka ko'mak qildi. Bu ko'maklar, bu pullarga boyat fabrikalar tuzalsin edi, mardum ishga kirsin edi, ovorali masalan Pokistonga borib yashamoq, Eronga borib yashamoqlar ozaysin edi, otalar bo'yiga bo'lsin edi, onalar rohat avlodlarini qo'yni qo'ltig'iga olib bir arpa tarig'ini oldiga qo'yib yashasin edi. Baraks bo'ldi. Erkaklar farori bo'ldi, ish kuch hech kimga bermadilar. Har joyga borsa, masalan o'zbeklarning haqiga ko'pdan ko'p zulm bo'ldi. Azoralarning haqiga ko'pdan ko'p zulm bo'ldi. Juz milliyat parasli, qavm parasli, nijot parasli keldi. Endi mana Karzay davriga kelgandan keyin ayollar uchun nisbatan bo'lsa ham erkinliklar yaratilmadimi? Masalan, har bir sohada ishlaydigan ayollar soni ko'paydi. Parlamentda ayollarning soni ko'paya boshladi. Ko'paydi, magam tahsil kadalar kor ahli korga, ishda ahli ishga, sohibi ishga bermadilar. Ishda nodon, bilmaganga, maslaki yo'qga bir doktor keldi, bir masalan mosibatchini ishini shuru qildi. Doktorni ishini qarang, doktor bir tip sog'lik uchun tahsil qilgan, o'qigan. Uni ishi emaski, mosibadan ish bir narsa bilmaydi. Mosibaga ketirib o'ltirg'izdilar, yo menejmentga ketirib o'ltirg'izdilar, yo mudiriyat berdilar unga, omiriyat berdilar, riyosat berdilar. U ya'ni ne anlamı bor edi, ne ishdan nima biladi? Bilmaydi-ki. Ya'ni men shu pilla bir iqtisod o'qiganman, idora va mudiriyat o'qiganman, men bir tipga soqchilikka ish narsani bilmayman. Asl mutaxassislarga ish berilmadi. Ish berilmadi. Demoqchisiz. Ha, ish berilmadi. Bir nafarda parlamentga bular vakil muqarrar qildiki, aslan savodi yo'q. Savodi yo'q, millatni dardini bilmaydi, dashtdan kelgan. Dashtdan kelgan, xorijdan kelgan.
او ملت ایچیگه یشگن یا ملت دردنه بلسن او اولوس ایچیگه یشگن یا که اولوس دردنه بلسن او ایچی بو یزدن بو حکومت ayağı dostuğa turmadı, sukut kıldı, bu aletke yeşitti. Bula hemşe öz kisasını fikirge buldu. Milleti fikirge bulmadı. Şimdi mesela siz düç kiliyatken muammolar nimelerden ibaret idi o şeyde orada? Bir sınıfı açtan farık bugün baca. Bir yes no question bilatgan baca. İngilizce ebisini tuzi bilmeyatgan. 1200 dolar maaş aldı. Bir adam ki fakülte vakıb 30 yıl, 25 yıl sabah karısı var idi. Mene de, men 5000 afganıga işledim. O yanımga geldi, menden iş organdı. Men onge tren verdim. Men onge trening verdim. İşte örgattım. Mene de başka amkallarım. Onge iş örgattı. O 1200 dolar projadan maaş aldı. Munca pulu ki mesela Bank Cihanı Afganistan'a getirdi. Mevudum Bank Cihanı'na rapor veriyordum Riyasat Hazayn'a. Riyasat Hazayn'a Af Mısır tarihinden ben 34 ulayatın maaşını ben rapor veriyordum Bank Cihanı'na. Bank Cihanı pul veriyordu ki masraf kıyın. Bula masrafını yolunu bilmeydi. Pul diye ne pas Bank Cihanı alıydı. Pul sakit kalıydı cahaya. Aksar vaqtlar bo'ldi, pulni ayf mail qildilar. Sokit qolgan pullarni ayf mail qildilar. Uni boshqa raqam ro'pir beraydi. Yana men qinoatim osil bo'lmaydi. Meni ish qo'ymadilar. Meni ishimni, meni salohiyatim yo'q edi ishimni pesh etsam edi. Bizlarga ochiq emas edi. Ishni bizlarga bermaydi bir odam. Masalan, bizlar qo'limiz ochiq ish qila olmaydi. Siz ham qo'lingizni fisodga o'rgan paytlar bo'lganmi? Yo'q. و فساد که ورسام میدم که می ترکیه که ماجر بولیم که میدم من شو زمان تقاودم ده آگانم یا من ایمی کلیم از من من بر رقا قویم معرزلی رقا قویم تر قایتم بقا یعنی چی ده یا آلمدم جدایم زور کلدم یعنی سابق حکومت قلمستان آلدین کلدیم میستم سابق کلدم که می آلتیل بوده کالتسان ادی می ترکیه که یشیم بالاخره که اشرف غنی ساد هم منه تبا قلده هم منه شپله افغانستان یعنی ایچ یاغ افغانستان افغانستان ده ماف قلده بر بر ایولارن اشلش امکانیتلار باریده مثلا حکومت ده یعنی پرلمان ده توب هم آواز چقرش امکانیتلار باریده لیکن حاضر منه طالبان قدرت که کلگندن بیره بو امکانیتلی هم قلدن بیره قلدن بیرلده شپله ایچ امکانیت Hozirgi vaziyatda qiga shuncha aytolamanki, agar bizlarga jomihi millat voqean bizlarni unutgan bo'lmasa, millatimizni Afg'onistonda unutmasinlar, Afg'onistonda xotinlarni unutmasinlar, Afg'onistonga shuncha xotinlar o'ladi, qon to'kiladi, yetar. Attan oshdi, bir o'z azorani o'ldiradi, biling butun Afg'onistonni o'ldiradi. هیچ کم خوش ایماز یعنی همه پشتون لبونگه خوش ایماز همه تاجک لبونگه خوش ایماز بو وضعیت که آل براده اگر ملل جامعه ملل جامعه می شوردن بر خاتن بولشم اچون خاتلان سیسو اچون سیس چگره من میره کتا خواهشم ملل متحدن میره حقوق بشردن جامعه ملل متحد حقوق بشر بروز بزنن سیس بزنی یه چیزن بزنیم انسان بز بزنیم خاتن بز بزنیم بو دنیا گه یه شما اق حقوق بز بار اولاد لر بز آواره یر من بلق یدی غرق بلده بحیره سیاگا یونانده سولاره گه یر من ترکیه منن ایرانده ورتاسه گه ولده بروز گه چه سخره لگه کولگه کمن لگه جسد لره تشکن حقوق بشر قیر گه نمه چون فاریاب که کوچه ها اجباره بروز بزلن قیس اخکن نمه گناه بس ما نمه دن بزلن خاتم بچه ایال بز یرم کچه لوی قدن ترخ زلده بچه لنه بدن هم مثلا کوچه ها اجباره بیرده آتا لنه دن قلم هم مثلا آتا بابا بزلن بزلن سالی های سال ازبکلن تاریخ با ازبکلن ترپاقه ازبکلن یورتا آتا و چاقه نمه چون بزن اوز و جای بزن ترپاق بزن بزن ظلم قلدی یا تخوارگه یا بدخشانگه شونه بر وضعیت ده خلقه را هم جمعیت
nima qila olishi mumkin? Ya'ni qanday qilib afg'on ayollarga yordam bera olishi mumkin? Sozimon millal boyat bir hukumat g'ayri ketsin. Hech organdan, hech nihoyatdan bo'lmasin. Ne xalqdan bo'lsin, ne parchamdan bo'lsin, ne mujohiddan bo'lsin, ne talibdan bo'lsin, ne Amerika unga qo'l uzatsin, ne Shuravi unga qo'l uzatsin, ne Arab qo'li bo'lsin. Qo'ysin afg'onlar o'z ichiga bir tashkil hukumat g'ayrimi ambastali, hamma millatlar, hamma qavmdan bo'lib qatti xunrizlik, qatti birodar kuchli bir sulh isbot tilaymiz millal muttahidan. Bizlar yetadi 45 yildan beri bizlar kichik tifl edik. Urushga, savoshga dunyoga keldi, juvon bo'ldi, ona bo'ldi, qaridi, ovoramiz, ovoralikdan to'ydik, biqdik bizlar. Bir mo'jiza bo'lsa-ki, Taliban sizni da'vat qilsa mamlakatga, bizga yordam bering, mana shu ayollar masalasida deydigan bo'lsa, siz shu narsadan hech bir nima tushunasizmi, masalan, ehtimoli bor shunaqa narsalarni deb o'ylaysizmi? Yo'q. Toliblar Afg'onistondagi qizlarga, doktor xotinlarga, qozi xotinlarga, so'ranvol xotinlarga, ma'limlarga ijoza bermaydilar. Toliblarni agar bir ozam, bir oz aqllari ham bo'lsa edi, qizlaring ijob bilan borsin, maktabini o'qisin. Xotinlar ijob bilan borsin ishga. Butun millat tolibni ketiga turadi. Afg'oniston ayollarini kelajagini qanday ko'rasiz? Kelajagi mo'f Afg'onistonda xotinlarniki. Ko'rasiz, siz o'zingiz ham ko'rasiz. Dunyo shoy. Afg'onistonda xotinlarning sesini hech jon eshitmaydi. Hech millat eshitmaydi, huquqi bashani eshitmaydi. Oyo bizlar inson emasmiz. Bir insonni otiga bizlarga ko'mak qilsinlar. Turkiya minglab afg'onistonlik qochqinlar bosh urgan mamlakat. Ammo so'nggi paytlar ko'plab afg'onlar ortga qaytarilayotgani qolganlar uchun qonuniy yashash izni olish o'ta qiyin bo'lib qolayotgani aytiladi. Noqonuniy muhojirlar esa ta'lim olish, tibbiy xizmatlardan foydalanish va ishlash haqlaridan mahrumlar. Istanbuldagi Turkiston Ellari o'quv, kultur va yordamlashma uyushmasi afg'onistonlik qochqinlarga ko'mak qo'lini uzatayotgan kam sonli tashkilotlardan. Men uyushmaning xotin-qizlar bo'limi boshlig'i Havojon Said bilan uchrashdim. Ayollar asosan sizning oldingizga qanaqa muammolar bilan, qanaqa mushkulotlar bilan kelishadi? Muammolari ko'p. Bu yerga keladilar qochoq yo'llar bilan. Hastibustlari hech bir narsalari yo'q, o'rga hammalarini sotib, yo'l kira qilib keladi. Bu yerlarga qo'llariga bir imkon yo'q. Bu yerga keladilar o'qiyay, bachalarimni o'qitay, o'rga chun bilasiz, imkon yo'q, o'qitsa o'qitmaydilar. Keladilar urushni qo'ldan, savoshni qo'ldan o'qita olmay, bu yerga keladilar bu yerga ham bular qo'llariga bir rasmiy belga yo'q, iqomatgohlar yo'q deb bo'ldi, davlat ham maktabga olmaydi bular. Bu uchun ko'pi bular shu maktab bo'lsin, maktabga qayt qilgin. Bularni qaysilar tariqlaridan biladim, qaysi tariqdan biladi? Yetarki bizlarni maktabga balalarimiz o'qisin deb ko'pdan shu maktab uchun ko'p rijo qiladilar. So'rasiki bu qo'llarga iqomatgohlari yo'q uchun bular bir kasalxona ham keta olmaydi. Kasalxona ham bordi, qani iqomating deydi. Homila qoladilar. Homilalarga bo'rga toki qo'liga bir rasmiy belgasi bo'lmasa, kasalxonalar olmaydi. U uchun keladilar. Shukr rasmiy yerlarga, ba'zi xayriya muassasalarga murojaat qildik, ko'p rijo qildik. Bizlarning bo'yla bir mushkulotlarimiz bor, bizlarning bo'yla bir siqintilarimiz bor, yordamchi bo'linglar. Bizlar bu mardim, bu xalqni qanaqa qilaylik deb murojaat qila-qila chopa-chopar shu pullar bir shifoxona bilan bir arnashmamiz bor, bir kasalxona bilan homilalik xotinlarni 4 oydan so'ra ta'qibga olib to tuqunicha o'sha shifoxona shukr bizlarning darnaviz tarafidan oladi shifoxonaga 200 dan ham oshiroq bir kasalimiz bor. Dug'um qilaydigan ba'zisi qildi, bir 80 donasi qildi, dug'um yopdi, maydonga keldi balasi, bir 120 donasi ta'qib oldi shu bilan. Ya'ni ularning hammasida iqoma, ya'ni yashash izni yo'q ayollar. Endi maktab masalasida masalan sizni uyushmangiz nima yordam bera oladi bu ayollarga? Maktab masalasiga biz oilalarga bizlar rijochimiz, rijo qilamiz. Olamiz bulardan bizlar mana buncha balalarimiz o'qimaydi, bizlar buncha yuzlarcha balalarimiz siqintiga o'tirma izni yo'q, o'qiyolmaydi deb
Bizda qo'limizdan kelganini qilamiz, davlat marjalariga murojaat qilamiz. Davlat qapilarini cholamiz, uramiz. Bizda javob beriladimi? Maalesef tamom deydilar, u javob bera olmaydilar. Ularga ham zo'r, chunki Afg'onistonga ko'rib o'tiribsiz, yashash ko'p zo'r bo'lgan. Qiyin bo'lgan, urush bor, narsa bor. Agar bular aytadiki, "Man" deydi, "Bu bor, bizda ko'p o'ltirishdik. Shularni amniyatlar bilan, raislar bilan hammasini ham o'ltirishdik, darnak olarak bizda bordik, dafolarcha bordik, o'ltirishdik." Aytadiki, "Bali, ko'z ustiga olamiz bizlar, nima uchun olmaymiz? Haqqi ta'lim haqlari bilan." Ammo bizlarga ham deydi, "Siqinti bo'ladi, chunki bizlar bir 100 donasini o'qilga olsangiz, Afg'onistondan yana ham yuzlarcha kishi keladi yo'llarga." Qochoq deb, u deb, bu deb qanchalar ularni yo'llarga xatar tahlikaga, xatarga kelmoqam oson emas. Hammasi familiya, oilalar hammasi barchasi yo'lga yarmi Alloh qursin o'yladi. Yarmisi yetishadi yo yetishmaydi, ko'p zo'r nimaga keladilar. Uni yuzdan deydi, "Boringlar bu nimaga? Uluslar arasiga, sozmon ularga boshiringlar." Sozmon ular ham oliydi, shu bilan ko'p Afg'onistondan ko'p nafar kelgani uchun u ham biroz durib qolgan. Ko'p masalan kasal bo'lsa, amaliyotlik bir durumi bo'lsa, balalari ko'p bo'lsa, bir buyuk bir oila bo'lsa, siqintilar bo'lsa, ular qoladi, qayt qiladi. Ko'plarni masalan bir ikki kishi bir yeri xotin falon bo'lsa, uncha to'xtab turgan uncha olmaydi. Ko'p zo'r durum bo'lsa, ular ham oladi. Agar bular olmasa ham sozmon mulalni nimalari ko'p zo'r durumga oladi uni ham. Ya'ni qonuniy tarafdan masalan nima deb izohlashadi? Masalan, qonundan qaraydigan bo'lsangiz, masalan, ha, haqlari bor, ya'ni inson bo'larak, inson haqlariga qarasangiz, ta'lim bir balani tom haqqidir. Bola boya ta'lim olsa. Shu nuqtai nazardan ularni izohlari nima bo'ladi bunga qarshi izohlari, ya'ni tushuntirish berishadimi? Ha, ulus u zamon bo'lsa deydi, tamom deydi, uluslar arasiga bosh ursinlar. Ya'ni uluslar orasi yordam beradimi bu masalalar? O'qul masalasiga oladi u chuchuklar bo'lsa, ko'p nodiran oladi. Ya'ni kam. Endi ayollar asosan bu yerda nima ishlar bilan shug'ullanishadi? Ko'p nodiran nimaga chuchuklarim bilan bilganlarda evga bachalarim bilan, ya'ni uy xonimi. Uy xonimi ko'plari. Ba'zilari mana bunoq bo'rga tekstil deydilar. Hayot xonalari bor. Bor bo'rga hayot xonalarga ishlaydi. Tikuvchilik qilishadi. Mushkul ko'p. Masalan, ko'pi shu sizlarga bir markaz ochilmasi kerak. Ayollar uchun. Buyuk bir markaz. Murojaatimiz ko'p. Bir bilan hal bo'layotgan bir nima emas, yetisha olmaymiz. Bir buyuk markaz bo'lsa, yaxshi bir seminarlar berish lozim ayollarga. Balalar qonusiga, nazofat qonusiga, ta'lim qonusiga, har qoniga, sog'liq qonusiga seminarlar bermamiz lozim. Endi mana ishsizlik masalasini. Ishsizlik masalasi bor uchun aytamanki, masalan bir katta bir ish yeri ochilmasi lozim. Masalan, ayollar nima ish qila biladi? Masalan, men o'zim. Har ishdan desangiz, kashtada o'zlikdan men bor, qolin to'qmoqdan men bor. Har ish desangiz, Afg'onistonda ishlari bo'lgan har ish men g'ayri bu daftardorligi, muallimligi bu daftar ishlarimdan boshqa har ish men qilib bilaman. Manidek barcha yuzlarcha ayol bu erkinlikka loyiq bor. Har erkisi bor ya'ni. Xotinlarimiz borki, imkoni yo'q qo'liga. Bir ish yer ochilmasi lozimki, kelishlar ham bo'sh qolmasin. Hamma fikri o'larak yaxshi bo'ladi, bularga ham masalan, iqtisod o'larak, moddiy o'larak yaxshi bo'ladi. Bo'yla bir o'zbek ayollarimizga bo'yla bir yaxshi bir buyuk markaz ochilmasi lozimki, moddiy va ma'naviy boyat yordam bo'lsa. Bo'lmaydi bizda masalan, g'ayrimundan boshqa qo'limiz yetishguncha arzoq deydi bo'lgan bizda. Mana yog' deb, un deb, birinj deb, choy deb har narsa yordam qilamiz. Ko'p keladi Afg'onistondan toza kelgan pillar va nimalar bor. Oilalar bor, toza keladi, hech bir narsalar yo'q. Dafatan hammasi bizani Turkiston ellariga ketib, hamma adres berishadi. Keladilar bo'rga, un beramiz, yog' beramiz, shakar beramiz, choy beramiz, albisa beramiz, oyoq kabi beramiz. Minglarcha oyoq kabi har yil otamiz bizda minglarcha. Shu yil masalan 2,5 ming tona kavush otdik, kafsh xotin erkakka. Bir 3 ming kartonam
ارزاق اتگی یاغ و اون همس برلیکتا بر قطقلنگن اونو بزلا کارتان کلی دیوز اونو اتگ پتون بلده کیم بلده آرش بلده شلدن این کمنه یاردن بلن اتگی بسلا بلن باز یاردن بلن خیریه مسلا بار بزلگه ساو بسلار یاردن قلدلن Turkiyadagi minglab afg'onistonliklar orasida sobiq hukumat davrida Turkiyaning turli bilim yurtlariga o'qishga kelgan yoshlar ham bor. Bugunda ularning ko'plari o'z tahsillarini bitirishgan, ammo mamlakatdagi vaziyat bo'yicha ortga qayta olmay, viza, yashash izni kabi hujjatlarsiz aro yo'lda qolayotganlarni aytishadi. Hozirda Istanbulda yashayotgan Soliha Niyoziy kelajagi mavhum qolayotgan afg'onistonlik yoshlardan biri. Afg'onistonga ketish imkoni yo'q hozir hammaga ma'lum. Kuni sanab o'tgan edim ki Afg'onistonga ketsam darslarimni birga muncha zahmat bilan o'qidim, bir narsalar o'rgandim, ketay o'z vatandoshlarimga qo'limdan kelgan yordamni yetay deb. Undan keyin Taliban kelib qoldi, ketish bo'lmadi, bilasiz, o'rga ketsa ham xotirlarga ijoza, ishlash ijozasi yo'q. Talabalik vizasi bitta to'g'ri. Ondan keyin bir yillik yo olti oylik talabalarga iqoma beradilar. Berga ishlash ijozasi bo'lishi kerak. Siz yana buni vizangizni uzatoling qolishga. Mutasaffona uni ham ololmaymiz hozir. Endi Afg'onistonda qiz bolani o'qitish oilada unchalik ham oson ish emas. Ota-ona uchun 7 o'lchab 1 kesishdek tanlov turadi. Endi sizning misolingizda masalan maktab davri qanday kechgan? Qishloqqa bilasiz, maktabda ko'pola bo'lmaydi. Uzoq bo'lgani uchun o'zimga ijoza bermay qo'yishgan edi maktabga ketgan 6 sinfga qadar o'qigan edim. Keyin ular o'sharning sharoitiga qarab qiz bolalarni yakka o'zini uzoq yo'lga yubora olmaymiz deb shu sabablardan dolayi bir tomondan ham bilasiz Taliban ham haraga patlamalar qilib to'xtaydi maktablarga o'sha sababdan qolib ketdim bir 2 yil 3 yilga balki maktabdan darsdan uzoq bo'lib qoldim. Ondan keyin dubora boshladim o'z ko'shishlarim bilan keldim shaharga boshladim. Boshqa choram yo'q edi. Oilam o'rga qoldi, o'zim keldim. O'rga tugatdim o'qilimni. Ondan keyin universitet sinovlarga keldim, o'rdan qazandim. Undan keyin Turkiya burslarini bilasiz, o'rga boshur qildim, buni qazandim. Afg'onistonga shunda menga o'xshash minglarcha qiz bor. Ya'ni joni dildan istaydilar ketsin, o'qisin, o'z sevgan baxshiga ketsin, universitetga ketsin, ammo o'sha imkon yo'q. Ba'zilar bu oila qarshisiga ham chiqa olmaydi. Ka oila ijoza bermagandan keyin tamom deydi, qo'yadilar. Bir tomondan Talibonni tahdidi bor edi, qizlarni qochirish imkoni ko'p edi yoki maktablarga zaharlashlar ko'p bo'lib qolibdi bizlarni vaqtimizga. O'sha sababdan oilalarni ham sochlay olmaymiz. Ba'zi oilaga qarasangiz oilalar ham sochlay bo'lib qoladi, ammo boshqa qiyinchiliklar ko'p edi. Iqtisod tarafdan qiyinchiliklar ko'p edi, majbur ediki qizlar uyga qolsin, boshqa ishlar qilsinki daromadi bo'lsin, oilaga yordam tegsin, dars to'xtaydi. Ruhshunosiy baxshini sechganim ham shu edi, shunda qizlarga yordam etay, o'zimga o'xshagan o'qilni sevganlarga biroz. Endi bu Afg'onistondagi qiyinchiliklar, lekin qiz bolani mamlakatdan tashqariga yuborish, ya'ni boshqa bir davlatga yuborish yana bir qiyin masala. Masalan, siz qanday ruxsat oldingiz? Masalan, ota-onangiz bunga qanday izn berishdi? Afg'onistonga sinovga kirdim, o'rgam otamlarga ham qarshi chiqdilar ki, sen maktabingni bitirding, endi o'rga davom etishingga kerak qolmadi. Yana ulardan saqli berga boshur qildim, Turkiya burslariga buni qazandim, intervyularga ketdim. Hamma narsam bitgandan keyin yana otam qarshi chiqdilar. Onam ko'p sevadi. Masalan, qizim o'qisin, masalan, orzum. En ko'p arqamda to'xtaganlardan biri onam bo'lishi mumkin. Bir uyga bilasiz, otani joyi boshqa bir tepada bo'ladi. U sababdan uni aytganini qilmoq zo'rinda qolasiz. Onam ba'zi joylarga so'ra otamni otang degan nima deb bo'ladi degan gaplar bo'ladi, ammo yanada o'zim harakat qildim. Men bu yerda qazandim. Berga ko'p qiyinchiliklar bilan ijoza oldim, keldim. Endi Turkiyada o'qish jarayoni qanday kechdi? Qanchalik oson yoki qiyin bo'ldi? Ko'p narsa o'rganasiz. Masalan, o'z oyog'iga qolishingizni o'rganasiz. Afg'onistonga bir oydaga bog'liq
کتلسن کتلسن همه نرسن اویلین استیگه آلاده که نمه مشکلین بوسن نمه این بوسن اولا حل ایتش کاره کت خلا برگه بوله سیز بر وزید سیز اونان که وزید حل که مستقل سیز کلیجک که اوید برار بر ارزولاریز بار من نمه لر نریجلشترگن سیز اگر احوال هم ماس یخش بولدگن بوسن نمه لر قلش نسته سیز البته که من برگه اول خو افغانستان ده وزیعت توزالب قلسه که برگه او استگر نرسه لرزو استگر یاردم نرسه خاله بیست که یاردم ایتسه اون البته که افغانستان یکی تب قلش خاله بیست اما آزر که من دابر شرایط که قریمز وندن امیدوارلی بول سیده که هم آلتای دن که این او چای دن که این افغانستان ده درم توزالب دسه بلکه باشقه نرسله گپریده برگه اگر بله بولین صورت ده برگه قلش که اگر افغانستان ده بولسه خوانوز خوش بولمز bo'lmagan suratda berga bir imkoniyat yana berga qolib darsimni davom etmoqchiman qo'limdan kelsa o'z baxshimda ishlab tajriba qazanmoqchiman berdagi qizlarimiz bor misol qochoq kelib qolganlar u qolmay yurgan qizlarimiz bor xotinlar bor uyga qolib yoki ishlab yurganlar ko'pisi bilasiz berga ishlamasa ham bo'lmaydi o'sha sababdan berkam agar qolish imkonimiz bo'lgan suratda shu yerdagilarga qo'limizdan kelgan yordam aytaylik deb harakatdamiz. Endi mana Tolibon qudratga qaytib keldi. U yerdagi xotin-qizlarning bugungi ahvoli haqida nimalar deya olasiz? Eng ko'p bizlarni qiynagan tomoni shu bo'lganki, xotin-qizlarga hech bir haq va huquq berilmayapti hozir. O'qigan qizlarimiz, o'qishini davom etgan qizlarimiz uyga qolishgan, o'qillarni bitirib, master yopganlarimiz, doktoriga qadar yopganlarimiz ham hozir uyga qolib turgan. O'rga siz chiqara olmaysiz hozirki, u haq berilmaydi. Sizga tashqariga chiqish haqqingiz yo'qki, bir sesingizni chiqarsin, ki dunyo eshitsin. Ammo qila olamiz bizlar uzoqdakilar. Hozir men gapira olaman, siz gapira olasiz, boshqa sesini chiqara oladi. Haqiqat sesimizni chiqaraylik, o'shardagi qiz xotinlarimizni sesi eshitilsin, haq huquq bilsin, adaqil ketolsin, darslariga ketolsin, ishlariga ketolsin, istagan shaklida yasholsin. Afg'onistonning kelajagini qanday ko'rasiz? Afg'onistonda kelajagini hozirgi sharoit ajoyib umidsizmiz. Ya'ni umidimiz yo'q ertaga qarshi. Darsimiz tugayotibdi-ki, bizda unchalar orzu va havaslarimiz bordiki, ketsak buni qilamiz, bir sur planimiz, rejamiz bor edi. Hammasi bir tam Tolibon keldi, hamma suvga tushdi. Ya'ni ajoyib bo'yli bir nimaga qoldi. Ustingizga bir nima yo'qdi, cho'lga qolib ketganday bo'lasiz, o'shani hisda edi. Odamda rejali bo'lsa, ertaga nima umidingiz bo'lsa, go'zal yashaysiz, demak. Umid bo'lmagandan keyin ajoyib rejalar suvga tushgandan keyin qaraysizki, ya'ni Afg'onistonni umidni kesdi. Hozir ham ertaga nima bo'ladi, yo berildan keyin nima bo'ladi, hech bilolmaymiz. Hech bilmaymiz, hech kim hech nima demaydi, dunyo eshitmay qolgan. Yanada aytadilar, katarasiz, nomid shayton deb yanada bizlar bormiz, bir tamiz. Afg'onistondan tashqaridagilar haqiqat o'zlarini sesini chiqarsin, o'qisin, o'zini ijo kelishtirsin, unga ko'ra Afg'onistonda bir tasim tirik qolsa inshaalloh bir narsa bo'lar Afg'onistonda sesini dunyo eshitar, o'zimiz kuchlanarmiz, o'zimiz bir joylarga kelarmiz deb albattaki bu umidimiz bor. Ammo Afg'onistondagilar nima bo'ladi hozir? Bir xotin-qizlar emas. Erkaklarning haqqini yemish kerak. Erkaklarga hayot qolmagan hozir Afg'onistonda. Bugungi anashlar, xayr, omon bo'ling.